Alloh uchun yaxshi ko'rmoq yoki Alloh uchun yomon ko'rmoq so'zlarini qanday tushunish kerak? Bu so'zlarning ma'nosi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hadisi shariflaridan biridan ko'chirib olingan. Alloh uchun yaxshi ko'rmoq deganda mu'min musulmon kishi Allohga iymon keltirgani uchun, Allohga ibodat qilgani uchun, Allohning aytganida yurgani uchun va Allohning qaytarganidan qaytgani uchun o'zining yana bir dindosh birodarini yaxshi ko'rmoqdir. Alloh uchun yomon ko'rmoq esa Allohga iymoni yo'qligi uchun, Allohning ibodatida yurmaganligi uchun, Allohning aytganini yani aytganini qilmagani, qaytarganidan qaytmagani uchun yomon ko'rish ma'nosida bo'ladi. Alloh uchun yaxshi ko'rgan kishi, demak, Allohning yo'lida yurgani uchun boshqa bir kishini yaxshi ko'radi. Alloh uchun yomon ko'rmoq esa Allohning yo'lida yurmaganligi uchun shu yo'lda yurmaganligini yomon ko'rish bilan bo'ladi. Shuning uchun, demak, bu ma'noni yaxshi tushunmoqimiz va doim yaxshi ko'rish, yomon ko'rish ma'nolarini mana shu tarozi bilan o'lchab bormoqimiz kerak.